عزیز تماشاگرانلار السلام علیکم من فیروز رحیمی من بی بی سی ازبک خدمت استودیوسیدن لندن دن بگون دستورمزده افغانستان شمالده حاضر قرالیاتکان قشتپه کانالنه بحث کالمز بو موضوعنه بحث کلش چون ترکیه دن سابق دولت وزیر بشیر احمد تینچ جنابلاره و شنگو اخشش بلخ ولایتنین زراعت ادارسنین سابق رئیس محمد سالم سایی جنابلاره دعوت کلنگن البته اولار بلند بحث که کرمز و قشتپه کانال نین کلجگه و آزرکی وضعیتگه نظر تشلیمز لیکن برین چی بولب کلین طالبان تماندن تر قتلگن من شو لایه حق ده تزتلگن ویدیونه بر تماشا کلیلیک کورگن انگیز دیک من بو ویدیو طالبان تماندن تیار لنگن و اونده آمو در یادن سو آل نده و بلخ ولایتنین کلدار تومندن باشلنب بلخ ولایتن اوتب جوزجان و اوندن که ین ایسه فاریاب ولایت و اینقصه این کوب سوگه محتاج بولگن اندخوی تومنگه چه بارش ایتل ماختن و بوتون منشو کانالنین اوزی 280 کیلومتر ازونلیگی و بونین بودجاسی ایسا حاضر در 91 میلیون دلار دیب تخمین کلمیم خب کلینگنده برینچی بولیب اینن بلخ ولایت ده زراحت ساحس ده ایش آلب بارگن سالم سایی جنابلارگن مراجعت کلسک سایی جنابلار من اینده بلمز بو ریجه کچیک ریجه ایماز و طالبلار ایسا شدت بلن ایش آلب باری یابده و اولارنین خوشبینلیکلاره هم جدایی هم کب سیز طالبانین بو خوشبینلیکیگه خوشیل هستمه و بونه کنده ای اوزگرشلارنی کلت رده بویلی سیز خوشتپه شکل خوشتپه دی پروژهلار البته زراعت سا حسده بر کتا یعنی دستاور دی بلا من و بو نیچه سبب بولگن که بو پروژه قلدو سگالنگن برینچسی بزلر بر زراعت مملکت بولیب که وسط ارازمز کته بولیب همیشه بزلر بغدای و بعض غلجات بیله غلجاتلرده بزلر آسیای میاندن وارد کلگو چیدیم و پاکستان فشاری هم برادر جهتیدن همیشه کلگو چه سیاسی شکلیده بزد اقتصادی موضوعلرمز متضرره ایده صادرات واردات که پاکستان ده کلگن عملرنه همه مزکورد ترگن ایده بو بر بحثده یکنچیسی تغییرات اقلیمی دیگن واقعا افغانستان ده تهدید ایدکن افغانستان ده البته جنوبی ولایتلاری شدیدن متضرر بگن جنوب شرق ولایتلاری هم متضرر ایده و وزارت زراعت بر بحث بارده که یلی یلدن نره شمال افغانستان هم این اقصه اگر بوز تغییرات اقلیمی شکل ده کتسه متضرر ده البته بو پروژهنه تکمیل بولی شدن یکی نقطدن من واضح هیتم که یعنی افغانستان چون فایدالی ده برینچسی بزلرنه سطح تولیدات زراعتمیز که بایی مرچون که تا بز امسایلردن تا وارداتن کم را پولمیز تشکری کتسه یکنچسی تغییرات اقلیمی خاصتاً بلخ جوزجان و فاریاب ولایتی ده بو پروژه که حیاتی ده تاین جنابلاره من اینده سیز اوزینگیز هم من شو پروژهنه پایتی ده سروی قلگن و مونه قنقدر عملگه آشرلشنه هم ریجلگن حکومتنین وزیره هم بولیب کلگن سیز لیکن این پایتا سیزده ایرم تشویشلرینگیز بار مثلا سیز اوزیز انخویدن سیز سو تقچلیگینی اوزیز کوریب کلگن سیزده اینده خوشبین بولمگنیزگه سبب نما الله تعالی آتی بلن سایی سایی بگه سیزگه و برچه تلداشلرمزگه بو ویدیونی کوریتگان قملگه سلام تقدیم کلمن Bu projədən təşvişimdə iki də ana səbəb var. Biri içkərki təşviş, biri dəşqərki. Əvəl bunu aytıb ötək ki, kaşki bunda projələr bolsa Afqanistanda üçün də xüsusi sahibətlər şiddət bilən ziraətkə niyazı var, enerjigə niyazı var, iş qopalışkə niyazı var, mərdim Afqanistan qüb bir qaşa qiyin şəraiti yaşaydı. Bu projələr Afqanistanda iqtisadını, millətini, ayoqqa to'xtatadi vali buni tadbiq bo'lishligiga jiddiy tashvishlarimiz yo jiddiy navoqislar bor birinchisi suvni bu
در آمو دریاسه یک افغانستانگی آید بر دریای ماست. مرزده واقع بولگنو چون هم ازبکستان هم ترکمنستان هم تاجکستان ده بو دریادن سهمه با ایستاسه با اولای یلر در بسود ایچی بولتربده. خصوصا بو پروژه اگر قرار بولسه که بزده افغانستان ده تدبیق قلرده بولسه بزده آلدن بلن ازبکستان بلن ترکمنستانگی آچق بو دنیا بویچه سو قانونلاری اساسه ده ولترب وزمزنه حقمزده ثابت قلسه که افغانستان بسودن قنچه فیصد استفاده قلب بلد دیده شپله گچه بونده بر نرسه که افغانستان ده اتگن حکومتلاره وازر که تشکیلات طالبان حکومتی هم ایچ بر توافق نامه بو مملکتلر بلن ولکلر بلن قلمگن اوشه اوچن برینچه ده افغانستان ده سهمیاسه انوزگچه بیلیم است اوشه اوچن افغانستان دقیق که بسودن سهمیاسه بار که اگر سیز او سهمیازده آلب استفاده قلال سایز یخشه عقیز درست اگر سیز بسودن استفاده قلال مسایز بسود به تاختتگان نرسیم از مسیرین آلب کتتگان سو و بار عدده بر جایده مردم یشتگان فضا ایجاد بولده محیط زیست ایجاد بولده ورده شهر بازار بولده ورده انسانلت ریچلی قلده ایوانلت ریچلی قلده ساره سیز ادعا قلال مایست که دو سودان معنی 1% 20% 30% عقم بارده من اینده خاله من که بزرفیت که ایگه بولدم با عقم داله من سایز منه ازبکستان ترکمنستان موافق بولگنده هم سو قانون دنیا بویچه اجازه درمه چونکه سیز ورده که انسانلانه خطرگه ایاتنه خطرگه تایلیسیز ورده که ایوانلانه ایاتنه خطرگه تایلیسیز ورده که محیط زیستی سیز خطرگه تایلیسیز وشو چون افغانستان شوراویلرنی زمانیده مونده بر موافقتنامه ده بر نرسه بارکن شوراوی ورتدن کتکندن ساره بو مملکتله منن تازه ورتگه کلگه مملکتله ورتزیل قرغل جریانده که ازبکستان ترکمنستان بوسه بلا منم هیچ بر سونه اقابسنه توغرسیده توافق یا ikkinchi masala bu suvni projasini aytaylikki tamvili bu o'shandoq siz aytib o'tdingiz qo'shtepadan to antigacha bu 288 kilometr arzi ham aytaylikki 150 metrli joyi ham bor buni fikr qilingki 180 metrli joyi ham bor kami ko'p buni umqi ham 10-15 metr bo'ladigan joylari bor 6 metr 8 metr bo'ladigan joyi bor suvni surati bir soniyada 600 ming metr mukab suv man so'radim buni qandoq bu omfam tushunsay deb aytdilar agar shu suv shu surat bilan oqarday bo'lsa 24 soatda antqo'yday bir katta soani 24 bir kecha kunduzda suv ostiga olib biladi deb hay bu suv bundoq surat bilan bundoq bir hajm bilan bundoq bir zarfiyat bilan ketarday bo'lsa siz qonoldi bundoq asosiy boya tuzatishingiz kerakki bu kanal davomdor bo'lsa kanal erta bir ro'z bir xatarga duchor bo'lmasa bu kanal qozilib boshqa bir falokatga ro'y ketirmasa afg'onistonda oldingi hukumati shu budajani berarga qardoq tetariga quvvati yo'q edi bu ma'noda chunki bunga siz qavitarin simintni qavitarin jag'aldi qavitarin sixi bo'ldi qavitarin tosh ana shu soxtiboni narsalarni qavisini bunga ishlasangiz ki siz boyat o'shandoq hozir ishlanmaymi deysiz tayin janoblar bo'lgan ish shubhalarcha faqat bu qozmoq tunaldi kanalda qozmoq kanalda eng osontarin hisob o'sha marhalasi kanalda qozmoq buni qozish bilan to siz buni soxtimon qilishingizni o'rtasida juda fosilalar bor masalan darovga aytganimizdek afg'onistonda avvalgi hukumati muosaba qilib ko'rdi bir kilometrda man daqiq arqomni bilmayman soyi soyvatman bu baxda ma'lumotlari bordi biz unda asosiy zotarday bo'lsa millionlarcha dollar bunga pul ketayekan so'ra afg'oniston hukumati alternativ shaklida aytdilarki hay bir mavod masalan farsh shaklida deylikki tushunsinlar zahomati masalan shoyat bo'la oladi 15 sonti 20 sonti bunda bir qalin mavod kimyoviy yo mavod fabrika nefti bunga nima qilamizki ham suv olib ketolmasin ham suv rusub qilmasin ham suv boshqa tahribot qilmasin shundoq bir narsa ya'ni pul yetishmaslikdan budjet yetishmaslikdan bundoq bir alternativni ustiga ham fikrlari bor ediki hanuz nihoya bo'lgani yo'q edi lekin mana endi bale davom bering uchinchi masala buki afg'oniston hukumati shu pillagacha bir 10 kilometr suv chiqargan buni amerikoyi o'sha bir nimarsa bor massa borki shuni taqiq qiladi ular o'z raportida yozganki mavoradan bular aksbardorlik qilgan bir 10 kilometr yo kamroq nimarsa suv
aksida ko'rinadiki bo'rga nima xo uni mardum ma'lam biladi, ishlatganlar ham biladi, bular o'sha biroz joyni qozib kelib suvni chiqaribdi. Bu ishni ya'ni bir ya'ni 5% ular 1.8 kilometr deyapti. Keling, mana endi shu yerga Tolibonni hay so'zchisini gapini eshitaylik, lekin ular aytyapti hozirgacha birinchi fozi tugagan, taxriban 1.8 kilometrcha ish tutalgan. Keling, Zabiullo Mujohidni so'zlariga quloq tutaylik. Kanalimiz Qo'shtepa tamoman 285 kilometr. Qo'shtepa kanali 285 kilometr uzunlikka ega. Hozirgacha 1.8 kilometr ishi amalga oshgan. Ishlar muvaffaqiyat bilan amalga oshmoqda. Imorati Islomi bu rejani jiddiyat bilan amalga oshishini ta'kidlab kelmoqda. Biz esa ishlarning natija berishiga urg'u beramiz. Biz natijalarni ko'rishimiz kerak. Shu uchun ham Islomiy imorat bu rejani boshlagan. Bu loyiha esa oldindan rejalangan muddatdan oldinroq tugaydi deb ishonamiz. Bu Afg'oniston xalqi uchun ayniqsa ziroat sohasida yirik bir iqtisodiy manbaga aylanadi. Bu loyiha tegishli vazirliklar va idoralar tomonidan yaxshi bir shaklda boshqarilsa, biz suv va ziroat mahsulotlariga muhtoj bo'lmaymiz. Biz hattoki qo'shni davlatlarga ham o'z mahsullarimizni sodir qila olamiz. Bu yirik iqtisodiy loyiha, shu uchun ham yirik ahamiyatga ega. Sodirat tashda bor. Soyi janoblar, mana endi siz yaqindan ko'rgansiz, agar shu Tolibon deylik, shu oldingi hukumat rejasini tuzib chiqqan loyihani amalga oshirmoqchi bo'lsa, tayanch deb aytgan tashvishlarga qanchalik qo'shilasiz? Bizlarga arz qilsamki, mavzi obreza va manobi obi bo'rda Afg'onistonda ko'pincha haqqi ko'proq. Ya'ni qonun obdan qarasak, qonun baymalil ob va Afg'oniston hozirgi buni ishlatolmagani bir mavjudki Afg'onistonda subot yo'q. Bir hokimiyatiki Afg'onistonda bo'lsa, davlat tamsil bo'linsa yo'q edi. Shu sabab Afg'oniston qilolgan yo'qki bu mavzularga iqdom qilsa va bu mavzu uchun ham ba'zi siyosiy mavzuot ham keyin zamonda matra bo'ldi. Vale, unisini qo'yamiz ki, ya'ni millat ijoza beraman bermayman bu bas judogona. Aytib o'tsam ki, bu projada ko'pincha sohaga mustafid bo'ladi o'zbek xalqi va turkman xalqida, shuni baya tushunib ko'rsak. Ikkinchisida baya aytib o'tsam ki, obreza shaklida agar esa manbay ob Badaxshondan ki boshlanadi, bizlarga uyga dar hududida 20 ta daryocha bor. 20 ta daryochadan agar 8 tasi bizniki bo'lsa, 12 tasi Tojikistondagidiki, hammasi Afg'oniston tomon sarozer bo'lib va bu marzda ijod beradi. Ya'ni ko'pincha haq agar dalolat qilsa, bu yerda biz bilan qarshi tursa bu projada bo'lsa Tojikiston bo'lsa edi. Ki Tojikiston aziki biz haqobasidan istifoda qiladi va miqdor suvki ularga ziroatga zarurati bor istifoda qilishadi. Ular hech qachon bu projada biz bilan qiyinchiliklari yo'q. Va zamoniki bu proja tatbiq bo'lguncha edi, ikki soha intixobi bor edi. Biri Hayraton Anxuy edi, biri Qo'shtepa Anxuy edi. Hayraton Anxuyda binobar ba'zi marhuzotki o'sha vaqt tajdid amniyati va dar ayni hol mavzu O'zbekiston bor edi. O'zbekistonda albatta Hayraton mavqeatidan olingancha edi bu kanal. Bu intixob avvali albatta rad etildi. Intixob davomi Qo'shtepa Anxuy bo'ldiki, Kaldor va muqobili Qishvar Tojikistondan albatta haqqoba intixob bo'lingan. Va bu mavzuda ham biroz huquqiy albatta Afg'oniston intixobini olgan. Ya'ni bizlar o'sha hamsoyiki shu suv mustaqiman ikkimizga aramizga sharokat shaklida ijod bo'lingan, bizlar undan olganmiz. Ikkinchisi daryo omida 2000 metr mukaf fi soniya albatta jiryon suv bor. Va Afg'oniston bu kanalga 650 metr mukaf suv oladi. Va tayin septa tashvishida bir narsani aytib o'tsam, kanal hamma mavqeatlari xoma shaklida emaski. Tanro bu bir shakli hofor yo jar tuzalgan bo'lsa va suv bu imtidodda berilgan bo'lsa. Kanalni darvozasi bor, nuqta kontroli bor, nuqta rusub shuvisi borki, masalan agar sel yotsa, qandoq kanalni sartib tozalansa va bu albatta kanal to'lib qolmasa. Az lihozi texniki va sizga shuni aytib o'tsam ki, kanal komilan ya'ni
کم مصرف نم ولی برد تکنیکسی خیلی خوب انتخاب بولگن یعنی آن... طالب لایت یابد که 91 میلیون دلار دبایت یابد سیز نظر از گه شو بلن اولار عملگاه شرالم بونه خب بر بس بارد بیردد اصل مصارفات اساسی که سقف کانال ایده سقف کانال با شکل خامه آلنگن و بنی هم بر سبب بار بزلر بود وزارت زراعت که متخصصین سو بحث بارده بو موضوع مطره ایده که بز خامه آلگنه منن بز سوی سطح آب زیر زمینه البته افغانستانگه اضافه قلمز بگن بلخ ولایت و جوزجان ولایت ده سز بارنگ وقتی که خاخ نیست یردن سوز چقدر سنگیز حد اقل سز ایز متر قازه سز و بو یعنی نفوس که بایی اوچون و استفاده بی حد بولگنه اوچون بزده سطح آب زیر زمینه مز کم اگر بز بر ملت صفت ده و بر ملک صفت ده بو مجبوریت هم است که سطح آب زیر زمینه بز که بایی ترسک و بو کانال انتقاله منند بزده قلل هم است که اوچ ولایت که غنی خلسک سطح آب زیر زمینه دن و در عین حال وضعیت اقلیم میدن یعنی بو بحثه ده که و اگر فاز اول در حدود تا حاضر که بزلر شو دوستایی که شو پروژه دا اشتیده سوارا کراتو بزمز فاز اول البته قشته کلداردن ایلا دولت آباد کچه ایشلنده که برز 8 کیلومتر و بو برز 8 کیلومتر تکمیل بولنگن یا حدودش فاز اول یعنی 50 فایز تکمیل بولنگن 50 فایز نه اگر آلسک یعنی 60 کیلومتر در حقیقت قازلگن و در یعنی یکنچه فاز در بزلر دولت آبادتن تا انخویرگه چه بارده و شو مسیر البته ایتو بایدسن بعد از اینکه کانال کاملا توزلده و درازلر توزلده و چنچه فازگه ورده از شبکه سازه بار شبکه لرگه یعنی دروازه قندرلده هر ساحنه جیره کاملا تفکیک بلده که قنچه هکتار ده اوشه هکتارگه قرب دولت مجبور ده دروازه سو توزدسه و سو بارسه آبیاری و چن. به بحثی ده که یعنی بر خطری که آینده ده خدا نخواسته انخویده تهدید کنسه یا بر ساحه دیگه تهدید کنسه از لحاظ تکنیکی کاملا به نمه بولگید یعنی دیکشورگه هم اساسی گپ هم یعنی پروژه هم هست تاین صاحب اصار قیگن تشویشلر حقیقتا خلقرا مقیاسته هم مطرح بولگن سیزن از که طالبان هم بوندن قنه قدر تبلیغی بر منفعتلارو چون بر فرصتتن فایدنن یپتی دیگنده کلم یا کولانیم نیت صاف می هیچ بولمگنده سوال باری یپتی نیازمن حدود لرگه سوال باری شگر ایچ کم دی اعتراض یا بو سودن استفاده هنی کب استفاده قلد کنن بزدن قملت وزید کنیزده بز اندخویده بی سو بولگه سولی بولده منگه خوش بولشمز کره اعتراضمز یا ولی سز سوده اول چوز بکستان منم ترکمنستان منن گپرشیز کره می کره مست منگه هیچ بر شک شوبه یا دنیانی آنگه دریاگه هم ازبکستان ده خبا هم ترکمنستان ده خبا هم افغانستان ده افغانستان که از اقدن استفاده قلال مبته ثبات سیاسی ها که مشکل باره که با ازبکستان منو ترکمنستان گه هیچ بنا مجبوریتی آقولن و افغانستان ده از مشکل افغانستان لیکن بلست از طالبان بله طالبان سوسیس اینن شو مسئله گایده چون که غرب تا چاپ بولیاد کن اکونومیست روزنامه هم یازگن که بو kelajakda shu mantiqaga katta bir janjalga sabab bo'ladi dedi. Va boshqa tomondan aytayapti, bu bizning suvimiz. O'z mamlakatimizdan o'tadi va boshqa tomondan O'zbekistonda haqiqatan ayniqsa chunki Amudaryoni taqriban boshidan olishi uchun ko'proq O'zbekiston hukumati ta'sirlanadi va undan tashvishda ular. Endi Tolibon aytadi, lekin bizning hududimizdan o'tadi, bizning haqqimiz deydi. To'g'ri, shu aqizni sabit qilishingiz uchun qo'lingizda birisi bir belgeyiz, bir sanadiyiz, bir tavafuklamayız, bir narsayız, bu iş kireyi mi kireyi yemez mi? Duruz, şu Afganistan'da aytemiz ki, şu 90% da Amudaryo'dan akıba diyemiz. Darali ki, kolumuzda bir narsa bu mesela bu bir iddia bir asas bulaydı. Yerde bir mahkemeye, dünyaya tartılar diyemezse mahkeme sizden asnot dilaydı. Eğer bunu manabisine misai sahip ki aittiler kopra Tacikistan'dan, Afganistan'dan, yani Kuvayi Pamir'den geledi, ta Umaliyadan geledi. Bunu hemen manabisi bunu Afganistan'dan yemez serçeşmesi. O aldın ama aittir o ki, durust, manabisi hem biz vaktinde suyumuzda istifade kılmamız. Uzbekistan özüge şart zat, bazar zat, Türkmenistan şu şekilde ya Bayre-i Aral ya ki de bu bir bakşı. Bahsi bunu ciddi bir bahs, bayit bunge cevap tapıza. İkincisi masrafı. Karan şüpheleyece 93 milyon dolar masrafı tuttu. Hangi masraf bunu? Malumat ki menge var. 28 milyon dolar bunu manipuladan. Burcu'yum kişafi ki idari umurda vardı bundan masraf. Başka kanalda kazgen şirketlerin mukabirliğe bile
madanlardan zug'ol berganlar, bilmadim tosh berganlar, puli fizniki birta bergani yo'q Afg'onistonda. Bu proje 100 million dollarlik bir proje emas bu. 600-700 million dollar masraf bu. Siz qarang, inson xudovand aql beribdi. 285 kilometr dedi Zabirloy Mujohid aytdi. 285 kilometrga agar 10 kilometrga bir dona ko'prik kerak bo'lsa, chunki ikki tarafni bu vasil qilmoqchi bo'lsangiz, siz o'rda insonlar yashatmoqchi bo'lsangiz, 30 dona ko'prik kerak bo'ladiki, ko'prikni uzunligi adaqal 150 metr. Agar ikkita motor borib keladigan bo'lsa, 6 metr arzini oling. Bir ko'prikka kamaskan 5-10 million dollar pul masraf bo'ladi. Janob Raimisoy muhtaram. Do'midiga bulan o'zbeklarni, turkmanlarni hosh ko'ziga oshiq emas. Bu yerda bizlarning tushunchamiz shuki, bu demografik nufusni bu yerda ta'g'ir bermoqchi bizda o'zbeklar shamolda aksariyat, bizda shamol sharqda aksariyat degan narsani bular siyosiy bir bu proje bo'riga ketirib Vazirstondanmi, bilmadim, junubdanmi. Olimlar subut nima qasadi bu idoralarni? Chunki bir davlat shaklida tayanch soyib, yani endi qarang, agar endi hukumat toliblarni qo'liga va toliblar majbur mardum iqtisodiy qiyinchiliklardan azob chekyapti, majbur ularga ish topib bersa, majbur zaminaya nima deydi shu peshafti va ziroatni yaratishi kerak va bu birtasi ularni nazaridan. Ya'ni siz aytayotgan iddaolarga qanaqadir amalan subut bormi? Bilamiz, bu tashvishlar chiqdi, lekin ular aytyapti, bunda bir maqsad yo'q, bular hammasi tabliğ dedi toliblar muqobiliga. Nima garanti bor? Bir qarang, ikki bir gap. Shu hammasi 285 kilometr shu Dashtoy Ayratondan u Kallordan u shu masirdan o'tadi, zaminoy Bikri Boyrik o'rda iskon yo'q, faqat zaminlar bor. Shu zaminlarga erta bir yuz ketiradi, aytadi bu zaminniki bo'rga tuzatdi, muncha suvniki bo'rga oldi, mana muncha nufus bo'rga kerak dedi. Oyo bir garanti bera olamiki, tamom mazordan o'tganiga mazorni mardimi kelsin, Shibirg'ondan Javuzjondan o'tgan Javuzjonni mardimi kelsin, yo Kaldordan yo Qunduzdan o'tgan Qunduzni mardimi kelsin degan bir garanti bormi? Hech bir garanti yo'q. Binobarin so'ra sizni bu narsalar tashvishga soladi. Erta bir yuz avvaldan ham bularni o'sha Abdurahmonxonni vaqtiga noqilin deb ketirgan. Lekin ta'zir, Afg'onistonda Afg'onistonga hududlariga, har bir hududiga har bir afg'onni borib yashashga haqqi bor. To'ppa to'g'ri, haqqi bor. Siz shu tarixda shohidmisizki, masalan aytaylikki Ilmandga, aytaylikki shu Jalolobodga, aytaylik Hirotga shamoldan shunday eltib obi zaminlarni bergan bo'lsalar, oidli joylarni bergan bo'lsalar, shunday bir narsa tarixni hafizasida bor. Men siz bizni hafizamizdaki hech yo'q, biz mana har qaysimiz 40-50 yoshimizga kirganmiz, bizda ko'rganimiz yo'q, bizani ota bobomiz ham ko'rgan, faqat imtiyozli joylarga shamolga kelib qablan ular joybajoy bo'lgan, o'zingiz bilasiz. G'olib bu biz gapimiz qavmni xudo xohlasa muxolifatimiz emas, arabxon har yerda yasholadi ko'zimiz ustiga, bunga nimamiz bor? Vali birodar bo'lsa, inoqa bo'lsa, haqimiz ham barobar bo'lishligi kerak. Erta bir kun bizni tashvishimiz bor, munaysi bir sharvon tashvishimiz bor, munaysi bir siyosatchi tashvishimiz bor, chipillaki nizom. Qarang, aniz O'zbekiston bilan bular bir maktub mubodala qilgani yo'q bunday bir katta projaga. O'z ildaylariga aytadilarki, bunda bu daryoda muncha haqimiz bor, suvimiz bor. Bu texniki nuqtai nazardan soy soyibga ko'p hurmatim bor, dunyoni tashvishi bor. Mana Amerikadagi taqiqlaygan do'stlar bilan tamosim bor, O'zbekistondagi taqiqlaygan do'stlar bilan tamosim bor, Turkiyadagi suvni huquqini biladiganlar bilan tamosim bor. Televizionga sizni kamerangizga kelib bunday bir nimadan avoy gaplamayman. Dunyoni tashvishi bor, tamom Afg'onistonda haqqi bo'lsa, haqqini sobit qilsin, kelsin, o'ltirsin, bas qilsin, jadal qilsin. Dunyoda bilasizmi, 10 yil oyandagi, 15 yil oyandagi tamom jang urush dunyoda suvni ustiga bo'ladi. Tamom dunyoda durust, Afg'onistonda suv yo'q. Sidq etadi. Biz avval ular bilan bir tafohumga erishaylik. O'zbekistonga ehtiyojimiz bor bizga. Bale. Soyisob, mana endi tayinsob aytgan shu fikrlarga biron tashvishlar o'sha zohiran o'sha yerga matrab bo'lgan edimi? Aytilgan edimi bo'yat mashvara bo'lsa qo'shni davlatlar bilan? Aytilgan edimi bo'lga masalan iskoni qanday bo'ladi? Bu to'g'ri, vaqtiga suv o'tkazasiz, odamlar keladi. Kimlar bo'lishi, qanaqa bo'ladi? Bu narsalar haqida bahslar bo'lganmi? Sizga aytib o'tsam, albatta 98'da hamaran proje boshlangandek xabar edi. Ya'ni 2014-ga hamaran 5 kilometr ashabanni jamhuriyat zamonida bu proje ishlandi. Shu siyosiyuni hamani albatta ta'sirga hurmatimiz bor. Darkul katakon insonlar ki bugun shu projadan ta'did deb yo masoyida ba'zi bahslarni matrah qiladi. Bavar qilingki, vaqtiga rejamur shu projani mujda berdi, hammasi chakchak qilishgan. Hammasi labayk deyishgan. Qancha yaxshi ediki shu siyosiy o'sha vaqt ashabani vaqtiga to'rt kilsa aytsadiki, birodar, shu proje tadbiq bizlar himoyat qilamiz, sohiy nufuzimiz bor,
Burada şu kavimlerden radikal mevzu iskanda باید bu bas nima bo'lsin, roshan bo'lsin. O'sha zamon hech kimga til yo'q edi, mana shu bahsni matrah qilsa. Vale bugun sharoit ham Afg'onistonda bir degargun. Men bu mavzuot qavmisiga bas qilmayman. Vale to hozirga xabarim bor. Ikki daryoni yonida har qancha yer tavzi bo'lingan turkman qavmlariga tavzi bo'lingan 1 hektori 5000 afg'oni va 500 afg'oni kechirasiz. 1 hektar 500 afg'oni va 5 yilgacha ularni qo'liga berilgan. Ikki daryoni yoni hammasi Xorazor u bu shaklda emas, zamini bukri boyir bo'lsa. Burada qavmlar bor. Bizlar o'lgan yo'qmizki, ertan agar bu iskon bo'lsa yo shunday bir shaklda bo'lsa, bizlar bu purujadan mahrum qolsak va millatimiz komilan jimjirat o'tirilsa va basiki mavzui hamsoya o'lkalar ham bor. Ikki manba bu yerda hamisha istifoda bo'lingan vazorat ziroat, vazorat obyori, vazorat xorijada bor. Ba'zi manbalardan Shuravi sobiq manan paymon tushayotganki 41%. Suv albatta Afg'onistonga tegishli bo'ladi va ba'zi manbalarga 52% deyishgan. O'rda mana shu agar shu foizlarda qarasak, 650 metr mukab suviki Badaxshondan boshlanadi, bu yerda Taxorda suv daryo yomiga kiradi, Taxorda tamom tog'lardan kelamiz, Qunduzdan keladi, uchinchisi Bag'londi suvi, shu Andaroblar Xustofiringda suv olib kelib daryo yomiga tushadi. Ya'ni bu manbai suvdan qarasangiz, bu bizlarni istasa istamasa hamsoya kishvarlar, bu bizni suvimiz. Ya'ni bu bir narsa haqdiki, bo'lib istifoda qilsak. Joy shakamaski, bu yerda 15 yil yo 20 yil keyinda urush boshlanadi. Hozir Qirg'iziston va Tojikistonda amalan janjoli bir bahsi albatta suvdi. Suvdusiga katta qiyinchiliklari bor. Yo siyosiy diplomatik buzilish O'zbekiston bilan Tojikiston orasida o'zidan ko'rib turibmiz yaqin mamlakat. Bu suv mavzusi. Eron bilan masalan shu hozir qancha qiyinchiliklar tuzalayotibdi va ba'zi do siyosiy bor suv. Yo masalan Misr bilan Suriya, Iroq bilan Turkiya, shu bu mamlakatlarda hammasini bu berilib bastiki bo'yat ko'rinib turibdi. Vale Afg'onistonni manfaatga qaraguncha, biz millati manfaatga qaraguncha bizlar oyot amsoyam xafa bo'ladi deb millatimizni ochlikdan o'ltirayapman. Hozirgi shu sharoitda ki bizning millatimiz quruvchilik 3 yil oldin, 4 yil oldin shu quruvchilikka Faryob, Javzjon, Mazor, Bag'lon, Taxorda keldi. Ko'pincha 55%, 60% mutazarrir bo'lgan biz qavm edik. Moldorlik ham bizdan edi, tirik albatta ziroat ham bizdan edi. U zamon bilmadikki, ya'ni bizga bor edi ma siyosatchi bir dafa davlatni qulog'idan o'tkazsa, shu adaqal shu amsoya ikki yekiz tildan biz birdan dilda tilimiz ham bir, dinimiz ham bir. Shular shu haqni bizda himoyat qildimi biz millatdan? Bizlar hamisha peshmarga amsoyani manfaati uchun bo'lmoq lozim emas degan. Shuncha vaqt peshmarga bo'lib hozir hozirgi sharoitda o'zbek tili vaziyatini tushunib turamizda. Hozir ham peshmarga bo'lmoq hech niyozimiz yo'q va ularga ham zaruratimiz yo'q. Agar manfaatini ta'min qilayotgan millat bo'lsa edi, shu hamsoyalar shart bizni yonimizga tursa edi. Vale bugun na bizlarni yonimizga turgan va na bizlar ular fikridamiz. Rahmat, Tayan sohib, rahmat, janob sohib, bugunki Qo'shtepa kanali xosta ke bahsimizga qo'shildingiz. Demak, tashvishlar mana shu bahsimizda ham ma'lum bo'lganidek, ham Afg'onistonda va ham mintaqa davlatlarida tashvishlar ham bor, xushbinliklar ham bor. Va ayni damda Taliban bundan siyosiy foydalanayotgani xususidagi tashvishlar ham bor va buni to'g'ri tuzuk kayfiyatga tuzatilishi xususida ham tashvish bor. Ana endi toliblar bu kanalda ishini davom ettirishga ahd qilganlar va budjamiz ham bor deydi va hozirda o'zimizni mulkimizdan o'tayotgan suv va shuning uchun buni ixtiyordori bizmiz deb aytib kelyapti. Shu bilan biz ham bahsimizni shu yerga tugatamiz. Bahsimizga qatnashganingiz uchun katta rahmat. Sog' amon qoling.